Termiz shahrida Adliya vazirligi ishchi guruhi a'zolari hamda Surxondaryo viloyati adliya boshqarmasi mas'ullari ishtirokida seminar tashkil etildi. Unda prezidentimizning yuridik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyatini yanada kengaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori mazmun-mohiyati yuzasidan atroflicha fikr almashildi. Ma'lum ki 2021 yil oktyabr oyidan boshlab Adliya vazirligi tizimida yuridik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Natijada respublikamizdagi 207 ta tuman va shahardagi 2000 dan ortiq davlat organlarida huquqni bir xil qo'llash amaliyoti shakllandi. Aholi hamda ijrochilarga qonunchilik hujjatlarining mazmun mohiyatini yetkazishning yangi bo'g'ini yuzaga keldi. Seminarda shular haqida so'z yuritilib, elektron tizimdan foydalanish bo'yicha ko'nikmalarni shakllantirish maqsadida qatnashchilarga yuridik xizmat ko'rsatish qamrovini kengaytirishning foydali jihatlari xususida tushuntirishlar berildi. Asosan qulaylik tomoni ushbu tizim elektron tarzda faoliyat olib boradi, ya'ni o'sha tashkilotlar va yuridik markaz o'rtasida aloqani bog'lab beradi. Tashkilotlar o'zlarining buyruq shartnoma loyihalarini bevosita elektron tizim orqali markazga jo'natadi. Bu o'z-o'zidan shu ortiqcha qog'ozbozlikni va vaqtni tejashiga sabab bo'ladi. Joriy yilning 1-avgust kunidan e'tiboran markazlar tomonidan bosqichma-bosqich respublikaning barcha tuman va shaharlarida yuridik xizmat bilan ta'minlanmagan davlat idoralari va tashkilotlarga bepul yuridik xizmat ko'rsatiladi. Davlatimiz rahbarining 2022 yil 18-martdagi qarori bilan ular qatoriga mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash, qishloq xo'jaligi, turizm va madaniy meros, sportni rivojlantirish, oila va xotin-qizlar bo'limlari, bandlikka ko'maklashish markazlari, davlat umumta'lim maktablari va maktabgacha ta'lim tashkilotlari hamda ko'p tarmoqli markaziy va oilaviy poliklinikalar ham qo'shildi. Muloqotlar davomida ishtirokchilarga yuridik huquqshunos elektron tizimi hamda uni yuritish tartibi borasida ham batafsil ma'lumotlar berildi. Tashkilotlar huquqshunos elektron tizimga o'tilmoqda. Bunda hujjatlarning yuritilishi, eng asosiysi bu hujjatlarning xatoga yo'l qo'yilmasligi. Mana bu chiqarilayotgan buyruqlarimiz o'rganiladi va bu o'rganish natijasida hujjatlarim chiqarilayotgan buyruqlarimiz asosda agar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ular tomonidan ijobiy xulosa beriladi. Agar noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, bu buyruqlarimiz qabul qilinmaydi va rad javob berilar ekan. Agar bu chiqarilayotgan buyruqlarimiz qonunchilikda to'g'ri bo'lmasa, bular rad javobi bergandan keyin bu hujjat buyruqni biz to'g'rilab yana qayta ko'rib chiqishga jo'natilar ekan. O'quv amaliy seminar davomida qatnashchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislar tomonidan batafsil javoblar olishdi.